Xatong Buxoro tinchini Masjidi Kalondan yangraydigan azon ovozi buzib, yangi kun, yangi orzular tongini boshlab beradi. E'tibor bilan tinglasangiz, bu ovozda mustabid tuzum davrining istiroblari-yu mustaqillik tufayli o'zlikka qaytgan qadim qadriyatlar ohangini payqaysiz. Buxoroda juma va hayit namozlari o'qiladigan eng yirik masjid, Masjidi Kalon hozirgi ko'rinishida 1514-yilda qad rostlagan. U kattaligi jihatdan O'rta Osiyo shaharlari ichida Samarqanddagi Bibi xonim masjididan keyingi ikkinchi o'rinda turadi. Ayrim tarixiy manbalarda keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, Kalon masjidi aslida 12-chi asrda bunyod etilgan eski masjid o'rniga qurilgan bo'lib, 15-chi asrda kengaytirilib hozirgi holiga kelgan. Biroq boshqa bir tarixiy manbalarda Kalon masjidining poydevori 7-chi asrda qo'yilganligi haqida ma'lumotlar uchraydi. Jombey masjidi degani arabchadan olingan bo'lib, juma namozi o'qiladigan joy, jam bo'ladigan joy ma'nosini anglatadi. Shuning uchun mazkur masjid Jombey masjidi deb yuritiladi. Mazkur masjid 714-yilda qurilgan masjid bo'lib, bu masjidni arab fotihi Buxoroni fath qilgan paytda Qutayba ibn Muslim al-Bohili tomonidan qurilgan. Ular Qutayba ibn Muslim al-Bohili Buxoroni fath etgandan keyin kelsa Buxoroda mana shu joy Ma'badul Asnom, ya'ni butlar sig'inadigan joy, otashparastlar sig'inadigan joy bo'lgan, mana shu ibodatxonasi bo'lgan. Keyin shuni ko'rib, mana shu ibodatxonani buzdiradi-da, shuni o'rniga masjid bino qiladi. Masjid Kalon to'g'ri to'rtburchak shaklidagi hovliga ega bo'lgan ochiq masjidlar turiga kiradi. Asosiy binoning harbiy devorida naqshindor mehrob, o'ymakor baland peshtoq va ichki gumbazi bor. Gumbaz tepasidagi baland naqshindor tashqi gumbaz o'z davrida shahardagi barcha binolardan baland bo'lib, masjidga o'zgacha salobat va ko'rk bag'ishlab turadi. Masjid mehrobiga 15-chi asrda Bobo Kalonimiz Amir Timur farmoyishi bilan uning maxsus xattoti Boyazid Puroniy tomonidan sayhal berilgan va tilla suv bilan Qur'on oyatlari bitilgan. Masjidga 7 eshik orqali kiriladi. Asosiy kirish darvozasi nihoyatda baland va hashamdordir. Darvozadan kirilgach, pillapoyalardan tushish orqali masjid hovlisiga o'tiladi. Kirish darvozasi va ichida keng ayvonlari bor. Juma va hayit namozlarini namozxonlar hovli va ayvon ostidagi galereyalarda o'qishadi. Masjidi Kalonga bir vaqtning o'zida 20 mingga yaqin namozxon sig'adi. Jome masjidining boshqa masjidlardan farqli yana bir jihati shundaki, bu yerda eng qadimiy quduqlardan biri saqlanib qolgan. Mana bu quduqning chuqurligi 15 metr keladi. Bu yerdan olingan suv mana bunday maxsus kosalarga qo'yilgan. Kosa yonida turgan soqi esa bu yerdagi suvdan namozga kelgan namozxonlarga iste'mol va tahorat uchun suv tarqatgan. Shu masjidlarda somoniylar davrida, qoraxonilar davrida u deyishadi, chiroyli tilladan bo'lgan qandillari bo'lgan ekan. Tilladan bo'lgan, billurdan bo'lgan 200 dan ortiq qandillari bo'lgan ekan. Bu deyishadi, kechqurun agar taroviy Ramazon oylarida bu masjid xuddiki kunday bo'lardi, tunlarda tilla bilan yozilgan xatlar hali ham turibdi. Tilla yozuvlari turibdi. Mana bu yerda mana bosh mehrobda ko'rsak agar shu yerda yozilgan. Utlubul ilma valau bisin, ilmni garchi Xitoydan borib bo'lsam egalanglar degan hadislar yozilgan. Demak bu shundan dalolat beradiki, bu masjid asrlar osha, ming yillar osha faqat ilm maskani bo'lgan. Yodgorlikning kirish peshtoqi sirkor va sopol naqshlari bilan kishi diqqatini tortadi. Ular nihoyatda toza va nafis ishlanganligidan masjid ta'mirida o'z davrining mashhur ustalari ishlaganini payqash mumkin.
Masjidning umumiy maydoni 127 ga 78 metr. Bu taxminan 1 gektar demakdir. Hovli ichki galereyasini esa 288 ta qubba qoplagan. Ularni mana bunday 200 ta ustun ko'tarib turibdi. Masjid-i Kalon davriga barcha zamonlarda ham yuqori bo'lgan. U oddiy masjidgina bo'lib qolmay, madrasa vazifasini ham o'tagan. Unda o'z davrining mashhur kishilari diniy va dunyoviy bilimlardan saboq olganlar. Eng yirik va eng qadimiy masjidlardan biri hisoblanadi, chunki bu O'rta Osiyoda qurilgan birinchi masjid hisoblanadi. Bu masjid nafaqat masjid, balki madrasa sifatida ham bo'lgan. Bu masjidda Abu Ali ibn Sino, Imom Buxoriy İmam Buxoriy ustozlari Muhammad ibn Salom Paykandi, Abu Ali al-Paykandi kabi yirik allomalarimiz tahsil olishgan va ilm berishgan. Buxoroning betakror obidalari majmuasiga kiruvchi Poy Kalon ansamblini Masjid-i Kalonsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Ko'hna zaminga qadami yetgan borki, tarix silsilasining betakror mo'jizasidan hayratlanmay ketolmaydi.